Bola, qaranglar, akalar. Asakalik akalardan yangilik: sentrifugani motori pastga tushganda eshiklari ham qo'l bilan aylantirib ochish shart emas, havoda pnevma bilan ochilib yopilaverar ekan. Korpusga 8 yil, o'ziga 2 yil kafolati. Agar buni sotib olgandan keyin ish yurmasa, 2 oy, 3 oy ichida o'zim qaytarib sotib olaveraman, deyapti. Ancha muncha usta bu gapni aytmaydi. O'zi narxi 6,5 ming dollar. Eldorado o'zidan sizlarga 6 mingdan ham kelishtirib berishadi. 100, 120 kilolik kir mashinalar bor. Uyimizda, misol uchun, 7 kilolik, 8 kilolik. Bu 120 kiloligi. Нержавейка, bu ham 8 yil, 1 yil o'ziga motor подшипник lariga kafolati bilan 3 ming dollardan 1000 dollargacha. Xo'p, rotorlarimiz bu 400 dollarligi, mana bu 900 dollarligi. Hamma yog'i eng original. Va yana котёл ham bor ekan, hamma narsani yasab tashlashaverar ekan bu akalarimiz. 150 kvadratga mo'ljallangan котёл narxi 4 milliondan 8 milliongacha deyishdi. Hammani kelishtirib berishadi. Pastda raqam bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Поддержка ga turs turs.